Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, aziz yurtdoshlar. Gentralarimizni hozir narxlari bilan yillarini обзор etib o'tjakman. Xullas, qoradan boshidan bo'lsak, mashinamiz 2023 yil, avtomat коробка, ABS, lyuk, sakadiska, magnitofon, hamma narsalari bor. Пробег i esa 15 000 km yurgan. 4-поколение, metan gazam установка bo'lgan mashinamiz. Идеальный состояние da, краска lar top-toza, salonda shab olingan bo'lsa, shunday состояние da turibdi. Идеальный bo'lib, bahosi 190 million so'm pul. 2023 yil. Qora desizlar. Bunda mexanika oq цвет bor. 2023 yil bilan yili. Пробег 29 ming, metan gaz ballonlari bor, holati идеальный. O'zi родной ballonlar turibdi, состояние четкий. Plyonka расширения lar ham bor. Style versiya, mexanika коробка. Bahosi esa 150 million so'm pul. 2023 yil, ABS, magnitofonlari, hamma narsalari bor. Mexanik. Счёт справка, Kinda Blue rangda, 2023 yil bilan yili. Avtomat коробка Gentramiz, sakadiska, ABS lyuki bor. Без пробег, 200 km yurib turibdi mashinamiz. Birinchi nomerlari hali olinmagan. Narxi esa 185 million so'm pul. Kinda Blue rangda. Oq rang, avtomat коробка, 2023 yil, yumshoq ballonlar qo'yilgan, идеальный состояние da mashinamiz, 14 ming пробег, 4-поколение, metan gaz, hamma narsalari bor. ABS, lyuk, sakadiska, xullas eng full pozitsiyasi, oq rang. Narxi esa 190 million so'm bilan bahosi. Ustunda kami bor, kelishib beriladi. И bunda yurmagan oq, 2023 yil, 1500 ni yurgan mashinamiz. И bonusini поколение, metan ham установка qilib, egasi, birinchi nomerlari olingan. Lyuki, sakadiskasi, ABS, magnitofoni, боковой knopkasi, soati ish qilib, hamma narsasi bor. Full pozitsiya shu mashinamiz. Narxi esa 200 million so'm pul bo'lsa beriladi. Без пробег, oq rangda avtomat Gentramiz 200 million so'm. Avtokredit faqat Xorazm propiskaga chiqadi. Barter bor. Qiziquvchilar bo'lsa, telefon nomerlarimizni video ostida yozib qoldiramiz. Bemalol murojaat etib kelaverasizlar. Videomizga bir like bosing, kanalimizga подписка bosib qo'yishni yodlaringizdan chiqarmanglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.